Travmatologik muammolardan xalos bo'lish uchun sihatga keling. Hind shifokori sizga yordam beradi. Jigar kesib ko'rilganda ko'ringan holat, organ ichidagi pufakchalar nima bo'lishi mumkin? Skalpel qani? Nega kattalar, hatto bolalarda ham jigar kasalliklari ko'p uchrayapti? Sirrozgacha bormaslik uchun nima qilish kerak? Nimani belgisi? Jigarni tozalash kerak. Gepatit qaysi turini butkul davolash mumkin? Qaysilarini jilovlasa bo'ladi? Xavfli ichimliklar ustida amaliyot. Tog'asiga jigaridan bergan talaba qiz hikoyasi. Jigarlarning ahvoli qanday? Bir dona ini bo'lsa bag'da, bir dona qizda. Hozir sizga gapirib bera olmayman bu narsani. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz jigarim? Jigaringiz yaxshimi? Yaxshi bo'lsa xotirjamlikka berilishingiz mumkin. Endi kasal bo'lsangiz jiddiyroq kurashing unga qarshi. Deyish xato. Inson sog' bo'lganda ham, betob bo'lganda ham jigar haqida jiddiy o'ylab ko'rish kerak. 1.5 kilo atrofidagi organning funksiyasi, vazifalari, kasallangandagi holat, unga qarshi kurash, tabiiy usullar bilan kasal bo'lmaslik uchun harakat. Bugun shular haqida gaplashamiz. Bu meni doimgidek sherigim emas. Bunga shartli ism qo'yishingiz mumkin. Masalan, Bekzod aka. Eslatib o'tamiz, ko'rsatuvimiz bosh homiysi Sihat klinikasi va klinika o'tida muammosi va jigarida ekinokokki bor bemorlarda bepul jarrohlik amaliyotini o'tkazib bermoqchi. Balki u siz bo'larsiz. Mezonlar haqida ko'rsatuv yakunida ma'lum qilamiz. Odam halok bo'lishi uchun jigar 2-3 soat davomida ishlamay tursa bo'ldi. Chunki u yeyotganimiz, ichayotganimiz va hatto burnimiz orqali qabul qilingan havoni ham o'zidan filtrlab o'tkazadi. 1 daqiqa davomida jigardan 1.5 litr qon filtrlanib o'tadi. Tasavvur qilyapsizmi? Va bu 1 sutka davomida 2000 litr atrofida qon degani 2 tonna. Jigar organizmda 500 dan ortiq vazifani bajaradi. Shu jumladan u odam tana haroratini me'yorda bo'lishi uchun javobgar. Voyaga yetmagan insonda jigarning o'lchami futbol to'pining o'lchami bilan teng. Agar jigarimiz bo'lmasa, oddiy suv yoki sutdan ham zaharlanib, o'sha zahoti jigar bilan bog'liq 50 dan ortiq xastalik bor. Bu noto'g'ri ovqatlanish, spirtli ichimlik, asab tizimining ishdan chiqishi kabi vaziyatlar bilan bog'liq. Jigar 25% qolganda ham o'z faoliyatini qayta tiklashi mumkin. Shifokorlar alkogolizm qurbonlari jigarlari ustida tahlillar o'tkazishdi. Natijalarni allaqachon e'lon qilishgan. Assalomu alaykum. Shifokorlar muhim kadrlarni ko'rsatishdi. U yerda siz sog'lom va ichuvchi insonning jigari va yuragi o'rtasidagi farqni ko'rishingiz mumkin. Ushbu tasvirlar rossiyalik mutaxassislar boshchiligida olingan. Spirtli ichimliklar iste'mol qiladigan insonning yuragi kattalashadi deydi mutaxassis. Tananing turli a'zolarini qon bilan ta'minlash susayib ketadi. Shifokor mutaxassis doim ichib yuradigan insonning tanasini tahlil qilish uchun jigar namunalarini mikroskop ostida kuzatdi. Undan tashqari o't pufagi ham ko'zdan kechirilgan. Кусочки органов человека, который умер от хронической интоксикации алкоголем. Мы видим, что клетки печени переродились в жировые. Вот эти пустоты – это капли жира. Shuningdek, rossiyalik mutaxassislar sog'lom va ichuvchi insonlarning jigarini tashqi tomondan tahlil qilishga ham harakat qilishdi. Hattoki ularning rangida farq katta. O'z holatiga qaytish ham yomonlashgan. Jigarning filtrlik funksiyasi shu qadar muhimki, agar u bo'lmasa, oddiy suv yoki sutni ichganimiz zahotiyoq zaharlanib, ana shu paytning o'zida o'lib ketardik, deydi mutaxassislar. Biz uchun tunu kun mehnat qiladigan a'zolarimizga biroz bo'lsa-da qayg'urib qo'yishimiz kerak. Ularni butkul unutib yuborish og'ir holatlarni keltirib chiqarishi mumkin. Shuning uchun ham qabul qilayotgan har qanday taomga jiddiy e'tibor berish kerak va hozir shu haqda gaplashamiz. Assalomu alaykum Gulnoz opa. Bemorlar bilan bevosita ishlaydigan mutaxassislarga beriladigan birinchi savol shu. Jigar bilan bog'liq muammosi bor ko'proq qanaqa bemorlar sizning oldingizga kelyapti? Jigarga zararli ta'sir ko'rsatadigan dorilarni ichib bizga kelishmoqda. Internetda o'qishadi, qo'ni-qo'shnilardan so'rashadi, mana shunaqa. Ayniqsa o'sha jigarga eng toksikski ta'sir ko'rsatadigan dori preparatlar yallig'lanishga qarshi dori vositalari hisoblanadi. Ya'ni o'sha masalan bosh og'rig'i, oyoq og'rig'i, bel og'rig'idagi og'riq qoldiruvchi dori vositalari jigarga o'ta toksikski ta'sir ko'rsatadi. Bizga bitta bola murojaat qilib keldi, boshida onkologiya bo'lgan, u hech qanaqangi tekshiruvdan o'tmagan. Mana bugun boshi og'rigan,
o'sha og'riq qoldiruvchi dorini ichib olgan, ertaga yana og'rigan, yana ichgan bir oy mobaynida o'shani har kuni iste'mol qilgan. Ishtaha pasayishi, ovqat hazm bo'lishini buzilishi, holsizlik, mana shunaqa shikoyatlar bilan kelib qol. Birdan anu jigarida o'zgarish borligini bilishmaydi ular. Mana shunaqa shikoyatlar bilan tasodifan ultratovush tekshiruvlari orqali umumiy qon analizi, biokimik tekshiruvlar orqali aniqlanib qolinadi. O'z boshimchalik bilan palapartish dorilarni iste'mol qilish kerak emas umuman. U jigarda turib qoladimi, nima bo'ladi? O'shatda parchalanadi. Ipsa zahar kelaversa, kelaversa, keyin jigari kuchi yetmay qoladi. Uni parchalashiga. Qanaqa qilib bilamiz mana shuni faoliyatini buzilganini desiz, biokimik analiz. Atak bemorda o'zida o'ng tarafida ham og'riq bo'lmasligi mumkin. Umuman klinika bermasligi mumkin. Eng og'ir holati qaysi bo'ladi? Beparvo qolinsa. Sitolik jarayon kuchayursa, kuchayursa jigar sirroziga olib kelishi mumkin. Keyinchalik qoringa suv yig'ilishi mumkin. Mana shunaqa holatlarni asorati. Qizilo'ngach varikoz kengaygan venalar paydo bo'lishi mumkin. Ayollarda shish paydo bo'lishi mumkin. Dori-darmon vositalaridan tashqari yemoq ichmoq deydi o'zbek xalqi. Mana shunaqa hozir yana bizga ko'p murojaat qilib kelishyapti. Yosh bolalardan murojaat ko'payib ketgan, ya'ni hozir yosh bolalar ichida energetik ichimliklar ichish ko'payib ketgan. Hozir nafaqat jigarga, balki yurakka ham o'ta toksik ta'sir ko'rsatadi bu energetik moddalar. Bundan tashqari, lekin buni oddiy gap deb o'ylaydi hamma. Hamma gapiryapti, oddiy gap. Hozir anaqamizda misolimizda men ko'rsatib berishim mumkin. Bundan tashqari chipslarni olib berishadi, keyin suxarik, kirishki, yana chala pishgan, yarim pishgan mahsulotlarimiz, fast foodlar bor, frilar bor. Bular juda zararli, toksikski ta'sir ko'rsatadi. Trans yog'lar bo'lgani uchun. Trans yog'lar. Nima uchun trans yog'lar? Qarang, trans yog'lar jigarda ularni umuman anaqa parchalanmaydigan yog'lar hisoblanadi. Ular yog'larni almashinuvini buzilishiga olib keladi jigarda. Yog'larni almashinuvini buzilishi jigarda yog' to'planishiga olib keladi. Ya'ni gepatozga olib keladi. Gepatoz keyinchalik bu ham jigar sirroziga olib keladigan kasallik. Gepatozdan keyin fibroz boshlanadi. Fibroz boshlanadi, fibrozdan keyin sirroz boshlanadi. Bitta ayolni ko'rdik-ku, u homilador payti faqat chips bilan tez pishar lapsha taomiga anaqa bo'lgan, boshqorong'i bo'lgan. Anaqa bola tug'ildi. Bola tug'ilganida chisti anemichni bola tug'ildi i уже uni terilarida qurt paydo bo'lishi boshlagan. Ota-onalarini o'zlari olib berishadi. Mana shunaqa bola xarxasha qilsa chipsmi, suxariki, yarim pishgan mahsulotlar, chala pishgan mahsulotlar, rangli mahsulotlar, gazli ichimliklar bolalarga juda toksik ta'sir ko'rsatadi bular. Bolalardagi immunitetning pastligi, kamqonlik kasalliklari, kalsiy yetishmovchiligi va hokazo kasalliklar ularning yiyotganiga bevosita bog'liq. Yuqorida aytib o'tdingiz, bolalarga tushuntirish kerak deb, bizda e'tiroz qiladiganlar ko'p. Ha, xohlab tursa, yig'lab tursa nima qilay deyishadi. Men shaxsan o'zimni qizimda sinab ko'rdim. Istalgan narsadan bolani cheklash mumkin ekan. O'shanichi ota-onalar kichkina hali bu gapga tushunmaydi deb o'ylashadi-yu, lekin bu katta xato. Hozir mayli tushunsin, shu hozirdan bolani mana shunaqa paytida tarbiyalasak, u lekin astasi bittasi tushunmasligi mumkin, ikkitasi keyin tushunadi bola. Demak, hozir siz bilan o'tkazadigan amaliyot biz iste'mol qilayotgan mahsulotlarning jigarga bevosita ta'siri bilan bog'liq. Men o'ylayman, agar organizmni himoya funksiyasi bo'lmasa, hozir mana shu suyuqliklarni ichsak, to'g'ri jigarga borsa, hazm bo'lmasdan, boshqa bo'lmasdan, jigarni holati qanaqa bo'lishi mumkin? Hozir shuni ko'ramiz. Jigar sirrozi kasalligida bilasizmi, nima uchun ensefalopatiya deydi bizni sirroz kasalliklarda? Chunki bu filtr vazifani tozalab, yangi toza qonni bosh miyamizga jo'natadi-ku. Jigar sirrozi bo'lgandan keyin organizmda jigar yaxshi ishlamagandan keyin tozalanmagan qon boradi. Uyquchanlik, o'zini bilmay qolish, xotira susayishi, sizni kimligingizni tanimay qolish shunaqa narsalar kuzatiladi. Qoringa suv yig'ilish nima bilan bog'liq? Qoringa suv yig'ilishi ikkita narsa, ya'ni mana bunda anaqa bo'ladi, vena porte degan bo'ladi. Undagi bosim ortib ketadi. Portalni gipertenziya deyiladi. U qoringa bosim ortganing qoringa suv yig'ilishiga olib keladi. Keyin yana bitta narsa, jigar albumin ishlab chiqaradi. Jigar sirrozi kasalligida albumin ishlab chiqarilishi kamayib ketgandan keyin qoringa suv yig'iladi. Albumin nima funksiyani bajaradi desangiz, qon tomirlardagi bosimni o'zida ushlab turadi. Albumin kamaydimi, mashinadagi bosim pasayib tashqariga chiqib ketaveradi. Qorin bo'shlig'iga, o'pkaga suv yig'iladi, oyoqlarga suv yig'iladi. Qorin bo'shlig'iga yig'iladi degani
hiç kanaka organ gelmez. Şunda içeklerini suyla kaplaydı. O'shaning uchun ham biz suv oladigan bo'lsak, qorni suv olamiz. Shundoqqina anaqa uzidi qilib, ichakka tegib ketmagan holatda terini o'zini primoy teshib suv olinadi. Shlanga tiqib o'zi olinadi suv. Lekin shu bosqichga yetib kelmaslik yuqorida gaplashganimizdek, yeb ichishimizga 100% bog'liq. Hozir demak, bo'laklarga ajratib, ularning ta'sirini ko'ramiz, a? O'zi jigar sotib olgandan keyin ichiga qaralsa, unda tomirlar borligini ko'ramiz. Demak, qon shu tomir orqali kelib, jigarda filtrlanib, yana chiqib ketishga ulguradi bir necha soniyalar ichida. Demak, bu oddiy suv, gazli ichimliklar bular, bular energetik ichimliklar va bu spirtli ichimlik hisoblanadi. Mana shu beshtasi. Oddiy suvga solingandagi holati jigarni. Va buni 24 soatdan keyin yana ko'ramiz. Ko'rish kerak. 24 soat mobaynida ko'rish kerak. Bu gazli ichimlikka solingandagi holati. Bu hozir gazli ichimliklarimizdagi holatini ko'ramiz keyin. Bu energetik ichimlik. Bu spirtli ichimlik. Bu spirtli ichimlik hisoblanadi. Tugaganmi? Ozginami? Energetikchi. Energetik. Tugadimi hammasi? Bo'ldi. Bitta shuni o'zi yetadi-da? Yetadi. Yana bitta rangsiz ichimligimiz bor. Unda qanaqangi, u ham gazli ichimlik hisoblanadi. Hozir unda qanaqa o'zgarishini ko'ramiz. Buni ustiga quyib ko'raylik-chi, qanaqa bo'lar ekan? Ustiga qo'ysa yaxshi edi. Mashinaqa ko'rinadi. 24 soatdan keyin biz ko'rganmiz. Mana shu ikkalasida juda kuchli anaqa qorayish, qizarish bo'lgan, ayniqsa bunda qizarish ko'paygan. I bunda shunaqangi bujmaygan anaqa jigarni ko'rganmiz. Sarg'ayib ketgan jigarni ko'rganmiz, deyman shunaqa. Bizga markaziy studiyadan, umuman telekanallarga yordam so'rab murojaat qilayotgan bemorlarning 100 bemorning kamida 80%ida aynan jigar sirrozi, jigar yetishmovchiligi bilan bog'liq jarayonlar va hokazo. Shuning uchun bugun aytganlaringiz hech zamonda aktualligini yo'qotmaydi. O'shaning uchun men ota-onalardan iltimos qilgan bo'lardimki, farzandlarimizni sog'ligi uchun, kelajagi uchun har birta iste'mol qilayotgan narsasiga e'tiborli bo'lishini va o'sha zararli narsalarni cheklashni men iltimos qilgan bo'lardim. Aytgancha, chipslar qurt ham paydo qilishi mumkin ekan-a? Ha, bolalarda gijja, mana shu qurtlar, gijjalar paydo qilishi mumkin. Mana shu chipslarni qanaqa organizmda gijja tuxumlarini paydo qilishni keling mana shu kelasi ko'rsatuvingizda ham bitta yoritib bersak. Rahmat. Shu o'rinda yana bir anons. Jigarning ichi pufakchalarga to'lib qolishi mumkinmi? Va u nima kasallik o'zi? Birozdan so'ng shular haqida ham gaplashamiz. Alkogol, ayniqsa gazli ichimliklar bilan qo'shib iste'mol qilinganda jigar bir necha barobar qiynaladi. Siz taniydigan tinimsiz ichibam qanchadir yoshga kirganlar 10 tadan bitta xolos. Tuz kunlik me'yor 5 gram, hozir 11 gramgacha yeyapmiz. Kalbasa, sosiska, dudlangan mahsulotlar, konserva, chips kabilar orqali miqdor ortib boryapti. Bu fibroz xavfini oshiradi. Mana nega jigar kasalliklari ko'payapti. Hatto bolalarda ham. Hayvon yog'lari, yog'li go'shtlar, juda yog'li bulyonlar, fast food, konditer mahsulotlari va shirinliklarning juda ko'p miqdori. Nima yeylik o'zi deyapsizmi? Ortiqcha yog', tuz va shirinlik, aroq, boshqa alkogol vositalari. Bir varakayiga ko'p ovqat yeyishdan qutilsak yoki yotar paytda ovqat yeyishni tashlasak, ertaga jigarim kasal ekan, bilmay yuraveribman deb afsuslanib yashamaymiz. Kalpil qani? Menda kesib ham ko'rsatib bersiz bo'laveradi. Xush kelibsiz Habibulloh aka, assalomu alaykum. Oldimizda jigar turibdi. Nima uchun buni olib kelganmiz? Echinokokoz kasalligi, echinokok odam jigarida paydo bo'layotgan va bugun O'zbekistonda ko'p uchrayotgan holat. Statistik ma'lumotlar qanaqa? Ham odamda, ham asosan qo'y va qoramollarda uchrab turishi bir xil stadiyada, lichinka stadiyada uchraydi. Kichkina kisla, pufak sekin-sekin yirgilashib boradi va ba'zida mana sigirlarga 10 litr hajmgacha ko'payib boradi va asosan 50-70% holatlarda jigarda uchraydi ushbu kasallik. O'tqur hayvonlarda va ikkinchi navbatda o'pkada afsuski ba'zida miyagacha boradi. Echinokokozda yana bir turi bor, alveokokoz. Bu o'sha organizmning ichida rakka o'xshab ko'payib tarqalib ketaveradi va juda murakkab kasallik bir tomondan. Ikkinchi tomondan bu kasallikni yo'q qilish ko'pgina xarajatlar talab etmaydi.
Fakat yine bu aholini ushbu kasallik bo'yicha bilimlerini oshirishimiz kerak. Çünkü ben misol uchun ko'plar jigardan bu kasallik yuqadi deydi odamlar. Bu birinchi xato. İt ve mushukdan yuqadi. Ingichka ichagida kasallik qo'zg'atuvchisini katta yoshdagi shakli bo'ladi. Tuxumlarni tashqi muhitga chiqaradi. Itlarda junida bo'ladi, yerda bo'ladi. Yerda o'sha mana cho'pon itlari asosiy tarqatuvchilar bo'ladi va qo'ylarda o'sishdan qolish, arg'lanish, holsizlanish holatlari keladi va so'yilganda o'sha ichki a'zolarda mana jigarni ko'ryapmiz. Ko'pincha mana bunaqa pufakchalar bo'ladi. Pufaklar sekin bu ichida bo'ladimi yoki yuzada ko'proq ko'rinadi. Tekshirmoqchi bo'lsak, mana bunaqa uzun shaklda kesib mana ichki holatini ham ko'ramiz. Zararlangan bo'lsa, ekinokokos lichinkasi bo'lsa, ko'p lichinkali holatlarda bekor ketmasin deb so'yilgan jigarni hayvonni jigarini itga beramiz. Va to'g'ridan to'g'ri ushbu tarqatish zanjirini davom ettiramiz. It axlat orqali tashqariga chiqadi. Tashqariga chiqadi va suvga tushishi mumkin u. Albatta. Aroqdan suv ichadigan bolalari bor hozirgacha. Afsuski, ko'pincha mana shu bolalar itlar bilan o'ynaydi va o'sha jarayonda o'ziga yuqtirib olishi mumkin. Bu kasallikni to'xtatish uchun nima qilish kerak? Uy hayvonlarini har 3 oygacha bo'lgan davrda degelmentizatsiya, ya'ni gijjalarni yo'qotish jarayonini amalga oshirish kerak. Bu jarayonda juda arzon turadigan ommaviy veterinariya dorixonalariga mavjud bo'lgan prazikvantil shakllari, dransit tabletkalari mavjud, lekin veterinariya davlat veterinariya xizmati tomonidan har yili respublikada 3 milyon, 4 milyon it ve mushuklarga teng keladigan o'sha dori vositalari yetkazib, har bir itga davlat tomonidan bepul tarqatilib, gijjasizlantiriladi. Endi ekinokok odam organizmida jigarda paydo bo'lgandan so'ng aytaylik, undan xalos bo'lish uchun jarrohlik amaliyoti shart va zarur. Albatta. Lekin ko'pincha jarrohlik amaliyotidan keyin ham 2-3, 4 qayta jarrohlik amaliyotiga muhtoj bo'ladigan bemorlar ham bor ekan. Shunaqa, shunaqa. Chunki afsuski buni mana organizmi tarqalgan vaqtda turli to'qimalarda bo'ladi. Ba'zi holatlarda 1-2% holatlarda suyaklarda ham bo'ladi. Va ishonmang, ushbu pufak kengaygan sari suyaklarni sindirishiga olib keladi. 3ta 4ta pufagini topib kesib olib tashlangan vaqtda boshqa yashirin pufaklar hech kim kafolat bermaydi va bu yerda qo'shimcha terapiya bo'ladi, antikelmiy terapiya. Mayda pufaklarga yaxshi ta'siri kuzatilib kelyapti. Demak, bu shunchaki oddiy qaraydigan kasallik emas. Albatta, bu juda ham jiddiy kasallik, juda katta zarar yetkazadi organizmda. Ba'zi holatlarda mana miya to'qimalariga o'tib qolsa, o'limga olib kelish holatlari ham kuzatilib turadi. Jigardagi qaysi kasalliklar, hayvon jigardagi qaysi kasalliklar odamga o'tib qolishi mumkin? Bormi shunaqasi ham? Brutsiloz kasalligi, yaxshi ishlov berilmagan jigardan ko'pincha bu mana qonlik, shashlik tarzida iste'mol qilamiz. O'sha vaqtda ichida o'sha yetarli temperatura kirmagan vaqtda odamga shu kasallik yuqishini xavf xatari bor. Turli organlarda, taloqda, jigarda ko'payib, odamni umrbod kasallikka olib keladigan holatlar ham bo'ladi agar vaqtida muolaja olmasa. U brutsiloz bor yo'qligini qayerdan bilsak bo'ladi? Ko'zga ko'rinmasa kerak ya u jigarda. Bu uchun yo jigarda yaxshi termik ishlov berib pishirish kerak. Ikkinchisi, doimiy tarzda O'zbekiston Respublikasida har bir hayvon, ko'pincha o'txur hayvon, qoramol va mayda shoxli mollar doimiy tarzda brutsilozga serologik tekshirilib turiladi. Salohiddin aka, assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Jigar bo'yicha mutaxassissiz, xalq tilida tushuntiradigan bo'lsak, undan tashqari xirurg sifatida faoliyat olib borgansiz. O'zingiz jigaringizni qachon tekshirtirgansiz? Ish faoliyatimizda bizdan talab qilinadi. Har 6 oyda jigarimizni ko'rikdan o'tkazib turamiz. Nimaga hozir tekshiruvdan o'tib turish yana ham aktual deb hisoblaysiz? Jigar bo'yicha aynan. Birinchi navbatda ekologiya. İkinci navbatda biz iste'mol qiladigan oziq-ovqatlar, stres yomon ta'sir qiladi. Organizmdagi eng katta bez hisoblanadi. Deyarli 1,5 kilogram keladigan shu bez bo'lib, bu 500 ga yaqin faoliyatni bajarib keladi. Toksinlarni ushlab qolish hamda chiqarib yuborish uchun eng muhim bo'lgan organ bo'lib hisoblanadi. Jiravoy gipotoz deydi xalq nomida, bu jigarni yog' yog'li gipotoz. Organizmda hazm bo'lmagan moddalar yog' hujayralari shaklida jigarga ushlanib qolinadi. Bu jigarning fibroziga olib keladi.
Bunda ham chandiq bo'lishi, bunga ham e'tibor bermaysizki, jigarning xalq tilida qotishi yoki jigar sirroziga olib kelishi mumkin. Uning yechimi transplantatsiya ham oxiri jigar ko'chirib o'tkazishmi? Bu jigar sirrozi degani hammasi transplantatsiya bo'ladi degani emas. Buning o'ziga yarasha klassifikatsiyalari bor. Jigarning qancha qismi saqlab qolinsa, odam yana yashab ketishi mumkin. Jigarning agarda 30% saqlanib qolgan taqdirda ham o'z faoliyatini davom ettiradi. Hozirgi adabiyotlarda hattoki 20 ham deb ko'rsatilyapti. Jigar operatsiyasi deyilganda faqat shu ko'chirib o'tkazish nazarda tutiladi. Boshqa holatlarda ham jarrohlik amaliyotlarini qo'llash sog'lom hayotga qaytish uchun yordam berish mumkinmi? Albatta. Jigarning bir qancha xirurgik kasalliklari bor. O'sma kasalliklarida, yaxshi sifatli, yomon sifatli o'sma kasalliklarida, xalq tilida qurt deyiladi yoki meditsina tilida ixnakok kasalliklarida yoki misa kistalar paydo bo'lgan paytda xirurgik operatsiyalar amalga oshiriladi. Jigarga tiq tekiz bo'lmaydi degan xulosa ham bor odamlar orasida. Mutlaq noto'g'ri. Juda travmasi kam bo'lgan yo'llar orqali operatsiyalar qilinyapti. Biz yiyotgan qaysi ovqatimizdan jigarimiz ko'proq zararlanadi hozirgi kunda? Bizning sharoitimizga oladigan bo'lsak, bu hayvon yog'laridan, yog'li ovqatlarni ko'proq iste'mol qilganimizdan, hamda xamirli ovqatlarni ko'proq iste'mol qilganimizdan, achchiq, sho'r, hozirgi vaqtda fast foodlar ko'paygan, fast foodlardan, spirtli ichimliklardan, gazli ichimliklardan. Nimaga bolalarda ham jigar kasalliklari ko'payib ketyapti? Jigar kasalliklarining 90-93% ini virusli etiologiya, ya'ni sariq kasallik deb aytiladi xalq tilida. A turdagi, B turdagi viruslar, C turdagi viruslar, E turdagi viruslar hamda hozirgi vaqtda J turdagi viruslar aytish mumkinki, gepatit B'dan keyin kuzatiladigan D turdagi viruslar sabab deb o'ylayman. Hozir jigar kasalliklari bilan bog'liq vaziyat qanchalik jiddiy O'zbekistonda? Aytish mumkin, unchalik ham yaxshi emas. Birinchi zvenoning unchalik yaxshi ishlamasligi deb o'ylayman. Gepatitga chalinishdan oldin emlash holatlari yaxshi emas deb o'ylayman. Jamoat joylarida, maktablarda, bog'chalarda profilaktik ishlarni yaxshi olib bormasligi, sanitariya epidemiologik holatning yaxshi emasligi deb tushunaman. Qaysi o'zgarish orqali jigarim xastalanayotganini seza olaman? Jigar og'rimaydi deyishadi. Jigar og'riydi, lekin jigar nima deydi? Sanchiq berib og'rimaydi. O'tmas, osilib yuradigan og'riq hissi bo'lishi yoki og'riq bo'lishi kuzatilishi mumkin. Teri rangining o'zgarishi mumkin, peshobning o'zgarishi yuzaga keladi, ko'z sklerasining o'zgarishi yuzaga keladi, soch to'kilishlari oddiy bir umumiy holsizlik sifatida ham namoyon bo'lishi mumkin. Ayniqsa aytish mumkinki, xotin-qizlar kosmetologga murojaat qilishlari, ularning yuzlariga dog' tushib qolishlari yoki bo'lmasa sochlarining to'kilishlari yoki hali qoshlarining, kipriklarining to'kilishlari, qo'llarining teri rangining o'zgarib qolishlari yoki quruqlashib qolishlari kosmetologga borib yillab davolanib yurishadi. Buning zaminida esa jigar xastaligi yotadi. Lekin shu holatga ham kelib qolmaslik uchun choralar bormi meditsinada? Bor. Bu holatga kelib qolmaslik uchun mana yuqorida bergan savolingiz juda ham o'rinli deb o'ylayman. Xalqimiz vrachlar ko'rigidan o'tish, jigarlarini tekshirib turish kerak. Yeydigan, iste'mol qiladigan ovqatlarga, sanitariya epidemiologik holatlarga qattiq rioya qilish kerak deb o'ylayman. Hozir ko'rsatuvni tomosha qilayotganlar birinchi galda tibbiy ko'rikdan o'tish uchun nimalar qilishi kerak? Choy ichib borish kerakmi, choy ichmasdan borish kerakmi deb savol beriladi qon analiziga borayotganda. Qon analizini agar topshirish kerak bo'ladigan bo'lsa, och holatda borilish kerak. Nima uchun keldingiz desa, nima deb javob berish kerak? Jigarimning faoliyatini bilish uchun, qanchalik kasallangan yoki sog'ligini bilish uchun deb. Keyin ular o'zlari yo'naltiradi. O'zlari yo'naltiradi. Rahmat sizga ma'lumotlar uchun. Nafaqat iste'moldagi mahsulotlar jigarni qiynashi mumkin, balki virusli kasalliklar ham jigarning hayotiga jiddiy xavf tug'diradi. Shuning uchun ham studiyamizga aynan shu yo'nalishda faoliyat olib borib, bemorlar bilan ishlab kelayotgan mutaxassisni taklif etganmiz. 2017-yilning yozi, Zohidjonning jigarida jiddiy muammo bor degan xabar muzlatdi hammani. Otasidan keyin qolgan yagona karvonboshi, Gulday ikki farzandning dadajonisi 6 yoshida gepatit B'ni yuqtirib olgan bo'lsa-da, kasallik bezovta qilmasdi, tuzalgandi. Ammo Qozog'istonga ishlash uchun ketib, yiqilib, taloqdan travma olgach shu dard avj oldi. Endi davolansa nima bo'lib ketaveradi deb o'ylaganmiz endi. Sharoitga ham bog'liqdi endi. Har tomonlama o'ylasak-da baribir. Ikkita farzand ko'z oldimda endi ishlaydigan men. Saxovatpeshalar yordami bilan 30 000 AQSh dollaridan ortiq mablag' yig'ildi.
Opa uga Hindistonga yo'l oldi, ammo Hayotxon opaning jigari yog' bosgani uchun donorlik qila olmasligini aytishdi. Biz endi tushkunlikka tushib qoldik, Zohirjon ikkimiz nima qilishimizni bilmay qoldik. Undan keyin Xilolaxonni o'zi, meni qizim, men yetib boraman, qanaqa analizlar bo'lsa topshiraman, tog'amni yo'qotish xohlamayman, men tog'amga jigar beraveraman degan gapni gapirgandan keyin biz endi Zohirjon ikkimiz ancha xursand bo'ldik. Hali qiz bola yo, hali turmushga chiqmagan u. Qanaqasiga uni nimasini olaman dedim-da degan alinaqa bo'ldi-da endi. Men nima turibman, men sizga jigar beraman, jigarni beraman dedi. Keyin men sendan ham olaman desam, keyin aytdiki, nima endi siz yaxshi bo'lib ketsangiz bo'ldi-da dedi. Siz bizga bosh bo'lishingiz kerak dedi. Uchta bola o'shaqda, uchta. Endi o'zim bilaman. Endi shetdan kirib kelamiga uyimga deyman. Kechasi turib opam o'lim boshdan kelsin, bolalarim yurib kelsin, mana shekka deyardim. Arqamda qolsin, endi yana g'alat bo'lar ekanda. Ro'zali berdim, chunki tog'amni hayotlari turganda edi. Qon guruhi to'g'ri kelishi, jigarim hajmi, qonimni to'g'ri kelishi bu bitta buyam nasib ekanda. Xosiyatxon opa uchun tasavvur qilib bo'lmas darajada sinov. Bir tomonda yagona uka, bir tomonda yagona farzand. Endi g'alatmi tasavvur sizga gapirib bera olmayman. Bu narsani chiqmay qolish ehtimoli kuchli bo'lib qolishi mumkin, qon ketish holatlari bo'lishi mumkin deb ham ogohlantirishdi. O'zlari ham g'alati bo'lib ketdi-da hindlar. Operatsion endi eshigini oldigacha to'g'ri sen baqirmadim u endi yig'lab naqa qildim orqasidan. Inimni olib kirib ketaveruvdi. Men unga dalda berib, u menga dalda berib, ay opa siqilmang. Ikkovimiz ham zo'r chiqamiz, Xilola ham men ham. Rost mana yig'lab oldim ikkovi kirib ketgandan keyin. Operatsiya 8 soatdan ortiq vaqt davom etdi. Vaqt o'tmasdi. Va nihoyat xabar keldi. Amaliyot yakunlangandi. Aytdan qanday qilib, aytdan chiqib men Belka Max klinikasiga borganimni men sizga aytib bera olmayman. Onamga aya ular operatsiyadan chiqdi. Desam, ayam iyi deyişti. Komissiya dedin ki o deyişti. Men sizge bildirişti, hohlamadım. Hamma narsaligi operatsiyadan çıkıp, reanimasiyada çiroyli bo'lib ko'ringandan keyin, hamma aligi ortda aligi qolganligini, aligi qayg'ularingiz, u yig'lagan ko'z yoshingiz, boshqalar hammasi ortda qolar ekanda, yaxshi bo'lar ekan-u. Shunchaga siqilibman dedim-u, endi baribir bu holatdagi narsalarni baribir nima qilib bo'lmaydi-da. O'shanda keyin o'sha ustimdagi kiyimim, oyog'imdagi nimalarga qarab o'zim kulvardim-da. Endi qanday holatda u nimalardan chiqib ketganman o'zim ham. Shu yilning mart-aprel oylari Hindistonda o'tdi. Dardlar ortda qoldi. Tog'a jiyan 2 oydirki to'laqonli sog'lom hayotga qaytgan. Oldingi hayotimda qanday bo'lsam, hozir ham xuddi shunday yashayapman. Faqatgina ozgina parhez tamam xolos. Qolgan hamma narsa oddiy hayotimga qaytganman yana. Shunday g'alat holatga tushib qoldim. O'zi kutib olgani boruvdim Toshkentga. Deb qarab turibman-u, ana Zohidjon mana Hayotxon kelyapti, Zohidxon deydi. Qarab turibman, o'zimni o'nglab ola olmayman. Keyin borib yo yig'i kelmaydi, yo gap kelmaydi, bir g'alat ahvolga tushib qoldim. Voy bolam, voy bolam dedim. Voy ayajon deb ikkovsi ham yopishdi. Xudoga ming qalla shukr endi olib kelib oldik bag'ida bolalariga bosh olsin mana shu mahallaga qarindosh urug' o'rtoqlariga umuman yo'qlaganlarga ming rahmat deyman boshim yerga tekkuncha ta'zim qilaman xursandchilik kunlar bo'lsin bundan bag'iga yaratganning irodasi bemordagi kuch yaqinlar u yaxshilarning duolari ikki insonni hayotga qaytardi. Allah bergan aka, assalomu alaykum, xush kelibsiz. Hozirgi aktual masalalardan biri bu jigarning virusli kasalliklari. Jigar kasalliklari deganda aynan virusli gepatitlar tushunishadi. Jigar kasalliklarining alifbosi hali davom etyapti. Chunki F, G turlari haqida ham ma'lumotlar paydo bo'ldi. A gepatit ko'proq bolalar infeksiyasi deb yuritiladi, chunki bolalar o'rtasida ko'proq uchraydi. Bu kasallikdan tuzalgandan keyin umrlik immunitet qoladi. Y gepatit esa bu ham suvlar, oziq-ovqatlar, idishlardan yuqadi. Lekin homilador ayollarda eng og'ir kechadigan gepatit turiga kiradi. Ming shukrlar bo'lsin, bugungi kunda bizga hali uchragani yo'q. Keyingi asosiy guruhga o'tsak,
B, S, D. Bularni boshqacha qilib aytganda qonda tug'ilgan viruslar ham deyiladi. Sababi bular aynan qondangina yuqadi. Bu viruslar tanada bir umr qoladimi? B, S, D viruslariga to'xtaladigan bo'lsak, teri insonni shilliq qavatlarini jarohatlashi mumkin bo'lgan har qanday muolajalardan ham yuqish xavfi yuqori. Ayniqsa B gepatitini yuqishida qon bo'lish shart emas. Hattoki mana shu manikyur, pedikyur yoki sartaroshxonalarda ishlatilgan mana shu lezvelarni ishlatilishi, kesib yorish, to'qimani jarohatlashi qon chiqmagan taqdirda ham yuqish xavfi eng yuqori bo'lgan gepatit bu B gepatiti deyiladi. C gepatit yuqishiga nisbatan qon ko'proq rol o'ynaydi. Aksariyat hollarda aholimiz o'zlarini tekshirtirishmaydi. Hatto bizga shunday holatlar bo'ladiki, kasallikning keyingi bosqichlari, jigar sirrozi yoki jigar saratoni bosqichlarida kelishadi-da, bizni tekshiruvlarimizda bir emas, ikkita, hatto uchta virus chiqqan holatlari ham bo'ladi. Ko'p holatlarda menda B gepatit bo'lgan, lekin yillar o'tib mana D ga aylandi degan juda noto'g'ri tushunchalar bor. Yuqorida aytganimizdek, har bir virus alohida. Faqat D virusining shunday xususiyati borki, buni nuqsonli virus deyiladi. Invalid desak to'g'ri emas. U boshqa viruslar qatori erkin o'zi harakat qilib, yuqib kasallik chaqira olmaydi. O'rnashadigan, joylashadigan, organizmga kirib oladigan vosita izlaydi. Bu vosita B virus. Organizmda B bor, to'g'rimi? Shuning uchun yuqadi qo'yadi. Buni super infeksiya deydi. Ya'ni mavjud kasallikni ustiga yuqish. Tekshiruvlarda misol uchun B aniqlandi, D ko'rsatilmadi. Ma'lum vaqt o'tgandan keyin D ham borligi ma'lum bo'ldi. B bilan D organizmga bir vaqtning o'zida tushib, bir vaqtni o'zida namoyon bo'ladimi yoki B ustunlik qilib D'ni fonida qoldirib yuborishi mumkinmi? Ular agar juda to'g'ri savol berdingiz, oldin B aniqlangan u tekshiruvlarda D chiqmagan bo'lsa, demak B'ni o'zi bilan zararlangan. Lekin endi u keyin o'z-o'zidan D'ga aylanib qolmaydi deganimizdek, endi unda muloqot bo'lgan qon bilan. Demak hozir eng xavflisi B bo'lib turibdimi? Umuman eng xavfli virus aynan S. Chunki S gepatit virusini agar davolanmasa vaqtida aniqlanmasa 70 hatto undan ortiq foiz sirrozga olib borishi isbotlangan. B-dachi? B, D gepatitlarda agar D qo'shilmagan holatlarda, B holatlarda o'zi yakka holatlarda 15-20 foiz sirroz berishi mumkin. Lekin bo'ldi menda virus bor ekan, endi bo'larim bo'pti deyish xato. Juda to'g'ri aytdingiz, chunki yuqorida aytganimizdek, mana shu uchta virusni ham bittasini to'liq davolasa bo'ladi, ikkitasini jilovlasa bo'ladi. C gepatit kasalligini bugungi kunda davosi topilgan. Organizmdan butkul chiqib ketadi. Baribir qachonlardir kasallik qo'zg'alishi mumkin, bosh ko'tarishi mumkin. Yo'q, bu C gepatitga xos emas. B va D ga xos. B bilan D ga xos. Bugungi kunda dori-darmonlar bor, ish kuchini, vajohatini bosib turish, hatto ularni organizmda qonda aniqlanmaydigan darajaga tushirish mumkin. Laboratoriya tahlillarida virus yo'q deb chiqadi. Nimaga hozirgi kunda jigar sirrozi ko'payib ketyapti deb o'ylaysiz mutaxassis sifatida? Mana bugun screening o'tkazila boshlagandan keyin prezident qarori bilan juda ko'p holatlarda ishoning 70-80% holatlarda bizlar o'zimiz boshqa kasallik bilan kelsa ham, u bo'yni og'ridimi, ko'zimi, boshqami screening tekshiruvidan o'tkazilgandan keyin albatta o'zini roziligi olingandan keyin virus chiqib qolish holatlari uchrab turibdi. Ana endi faraz qilaylik, shu insonlarni screening o'tkazmasdan, tekshirmasdan viruslar aniqlanmagan holatlarda bular ham yig'ilaveradimi? Mana shu insonlar davolanmagandan keyin tarqatuvchi manbami? 10, 15, 20 yillardan keyin albatta mana shunaqa holatlar kuzatilaveradi. Boshqacha qilib aytganda, qanchaki inson o'zini vaqtida tekshirtirilib, bu virusdan agar davolansa, men o'ylaymanki, mana shu sirroz saraton kasalliklari keskin kamayib ketadi. Bitta jigar deganda, jigar, oshqozon usti bezi, o't qopi va taloq to'rtta og'izda tekshiriladi. Japalon pul ham ketmasa kerak unga. Hozir men borib, qonimdan oling va B ga, D ga tekshirib bering desam bo'ladi istalgan laborator markazlarga. Hech qanday muammosiz poliklinikaga borib, men mana shu jigarim faoliyatini, men kasallik yuqtirgan, yuqtirmaganligimni bilmoqchiman desalar, ekspress testlar bepul tekshirilib beriladi to'liq. Lekin laboratoriya tekshiruvlari, ultratovush tekshiruvlarini pullik bo'lsa-da o'zini salomatligi uchun o'tib qo'ysalar, hech qanday xavotir bo'lmaydi. Bundan tashqari, bugungi kunda biz 2002 yildan keyin tug'ilgan farzandlarimiz, qizlarimiz, yigitlarimizdan ancha ko'nglimiz tinch gepatit B, D bo'yicha nima uchun milliy emlash taqvimiga kiritilgan. B gepatitga qarshi emlash. Allomamiz Ibn Sina buyuqida aytmaganlarki, jigaringizning salomatligi jismimizdagi butun tanamizdagi a'zolarni sog'ligidan dalolat beradi. Anglaganlarimiz shu, jigar yaratganning mo'jizasi, 500 vazifa uning zimmasida.
Gepatitning A turiga qarshi bolalarni emlash juda muhim. B va D turlarini jilovlab kuchsizlantirib turish mumkin. C turi esa eng xavfli ko'rinish bo'lsa-da, uni tanadan butunlay chiqarib yuborish imkoniyati bor. Jigar 25% qolganda ham o'zini tiklay oladi. Jigar siroziga chalinmaslik uchun sog'lom insonlar ham yilda 2 marotaba qon tahlillarini tekshirtirishi juda muhim. Kattalar u bolalar ham ovqatlanishiga jiddiy e'tibor qilmasa, jigar muammolari kamaymaydi. O'zida iroda topa olgan odam jigar xastaliklarini albatta yenga oladi. Jigarni har doim tozalab turish eng muhim vazifa. Buning uchun suli, sachratqi, namatak, asal u dolchin, moychechak qiyomi kabi oddiy, arzon va juda samarali usullarni qo'llash kasallikdan himoya ham qilishi mumkin. Eslatib o'tamiz, ko'rsatuvimiz bosh homiysi Sihat klinikasi va klinika bir bemorda bepul jarrohlik amaliyotini o'tkazmoqchi. O't pufagini oldirib tashlashga ehtiyoji bor yoki ekinokokdan xalos bo'lmoqchi-yu, mablag' topa olmayotganlar bizga murojaat qilishingiz mumkin. Ko'rsatuv so'ngida raqamlar ma'lum qilinadi. Keyingi sonda iste'moldagi tarvuz va qovunlar tarkibidagi nitrat jigarni zaharlaydigan darajada ko'pmi? Studiyada tekshiruv. Sirrozgacha bormaslik uchun nima qilish kerak? Nimani belgisi? Jigarni tozalash kerak. Jigari butkul olib tashlanib, singlisiniki ko'chirib o'tkazilgan ayol hozir qanday yashayapti? Aktrisa Rano Shodiyeva jigarida necha marta jarrohlik amaliyoti o'tkazdi? Uning qizi va onasi bilan suhbat. Menga bu большой шок. Kelasi hafta gaplashamiz. Murakkab urologik muammolarning yechimini sihatdan qidiring. Eng ishonchli manzil.